Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Sankt-Peterburg shahriga mana. Navbatdagi reyslarimiz chiqmoqda. O'z avtotrans kompaniyasi hisobidan mana ketyapti. Albettaki reysimiz hozir 5 minutdagi chiqib ketadi. Mana unisi soat 6 da yurib ketadi. Mana telefon qilib kelinmasin. Ismim Jobir mana. Mana bir yoq sharoitlarni ko'rsatib o'taman. Ichki tomonni konditsioner qo'shilgan. Mana shu issiqda ham odamlar mana ichkarida o'tiribdi. Konditsioner yonib. Mana bu tualeti. Mana monitori, mana kamerasi. Mana jihozlarga konditsioner qo'shilgan. Odamlar hammasi odam to'ldi. Hozir 5 minutda chiqib ketishadi. Sharoitlari mana qiladigan joylari bor. O'sha monitorlari bor. Savat kerak siz ko'rib turasiz. Oldida faqat ayollarni o'tirg'izamiz. 3-4-chi raytgacha ayollar. Mana xolamiz ham duo qilishga chiqdilar. Dollarlar bilan kelamiz mana. Xolamiz ham duo qilib dollarlar bilan kelinglar deb. Mana shu kam gaplashayotgan odam ham huzurimiz ekayotgan haykal qurib ketdi. Balakatda vafotdan o'zatirib topgani xarid shaxs bo'ladi. Allohu akbar aytganingiz kelsin. Mana hozir yo'lga chiqamiz o'rtoqlar. Patpiska like ayamaymiz. Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz inshaalloh. Kelaverasiz o'rtoqlar.